Qachongacha gulay beraman, dada? Kimni qizini yetalab keldingiz? Gapni aylantirmang, yashashga haqqim yo'qmi? Bor. Sizdan kattalar nima deydi? Men sevgim uchun kurashyapman, dada. Et uylansam buni nimasi yomon? Yomon joyi yo'q. Kelinni kim baqadi? Savol bersam bo'ladimi, dada? Nahotki tuyg'ularim sarobga aylansa? Nahotki sevishga haqqim yo'q bo'lsa? Ha, shu qizni sevdim. Men jazolashingiz mumkin. Hammasidan charchadim. Kirib damingizni oling. Ketdik. Tushundingiz, o'g'lim. Ha, oldin to'yxona gaplashaylik. Ha, keyin to'y bo'lsin. Ay ay ay, bu deydi.